Jahon chempionati kubogi Marko Materazzi, Ravshan Ermatov va men. Bu videoda men shu Jahon chempionati kubogi bilan ko'rishga harakat qilaman. Marko Materazzi bilan rasmga tushib, undan dastxat olishga harakat qilaman. Stop. O'zi qanaqa qilib men bu tadbirga kirganimni ham sizlarga ko'rsatib boraman. Let's go. Do'stlar, hozir уже mana Abduqodir bilan telefonda gaplashdim va legendalar уже kirib ketishibdi. Hozir endi borganimizda ular bilan ko'rishish maqsadida biz ko'proq men taksidaman. Ko'ramiz, lekin ko'cha juda sovuq. Aynan bugun ko'cha shunaqangi sovuq bilmadim lekin unaqa. Do'stlar, men короче keldim. Hozir endi biz kirishga harakat qilamiz, chunki bizning o'zi vaqtimiz 3:00 da, lekin men sizlar uchun yaxshiroq kontent qilmoqchiman va 4 soat oldinroq keldim. Ko'rasizlar, hozir kontentni jinsi bo'ladi. Hozir biz mana o'sha UzExPo'Centrga kiramiz. Oy do'stlar, videoga baho beringlar-chi bunda. Mana takoy daryoda ana amatda bo'ladi hozir bizning tadbirchi. Ana ashti. Mana do'stlar, FIFA World Cup Trophy Tour. Coca-Cola nerealniy bo'ladi lekin o'z hamma narsa inshaalloh. Ana katta plakatlar ham shotda. Shapka kiyib olishim kerak. Tak, shapkam popkamda. Do'stlar, to'g'risini aytsam ozgina уже normalniy hayajon bor, chunki ko'pchilikni qo'lda ko'ra olmay VIP bilet spokойно kirib ketsa bo'ladi. Menda hozir biletni ko'rsataman. Menda unaqa emas. Menda mana bilet. Tipa mana kuchliroq bo'ladi. Yo, vatsoni. Vaqtinchalik ikkinchi kameraga olib turamiz, chunki hozir menga biletni bergan opa aytibotdilar, что men yuborgan QR kod orqali siz spokойно kirib keta olasiz deb. Hozir endi biz shu QR kod orqali kirib ko'ramiz, chunki boshqa ilojimiz yo'q bizani. Kirish qatdan ekan aka? Ha. Naryo tomondan ekan do'stlar. To'g'risini aytsam qo'lim muzlab qoldi. Akalar sizlar ham FIFA turganmi? Bratanlar bilan birgalikda kiramiz hozir do'stlar. Sam shapka kiyapsiz aka? To'g'ri, серьезный bratanlar shapkada yuradi. Ha, shapkadan aka. O'qda, ichkari kirdik. Здравствуйте. Sizlar bizani sekin потихоньку пошел нафиг borishdi. Do'stlar, demak, biz hozir Nika kiramiz. Chunki bizda qora bilet yo'q va nikak bizani kirgizishmaydi. Voy, qor yog'di do'stlar. Qor. Mana bitta ozgina turib turaman do'stlar, to'g'ri tushunasizlar. Mayli kimdir chiqib ketsa ham chunki yomon. Nerealniy suv ketdi. Qaraylar, muzlab qoldi. Hamma yog'im ketdi. Shtativlarim ham suvib ketdi, telefon ham suvib ketdi. Обидно. No. Jam turamiz endi do'stlar, kutib. Nima bo'lsa-da. Real. Kontentmisan, kontent bo'ldi. Yog'ayotib turgan qor bilan. Daryoda do'stlar, Abdurahmon aka ko'rib qoldim, Fazilov hozir ularga salomlashib qolamiz. Assalomu alaykum Abdurahmon aka. Yaxshi, rahmat aka, charchaysizmi? Kontent olyapsan. Omon bo'ylar. Nima gap? Nima savoling bor? Aka, ishni biletingiz yo'q? Qayerqa? Sanga bor. Bormi? Jonim. Do'stlar. Voy! Mana. Voy do'stlar. Bichukda. Ay aka, rahmat. Спасибо большое. Do'stlar, blin. Topildi VIP bilet do'stlar. Rahmat aka. Voy do'stlar, hozir nimalar kontent qilsam bo'ladi endi bu chiptacha bilan. Shuncha turganimga arzidi do'stlar, shuncha turganim, shuncha qo'lim suvgani, yomg'irda turganim. Abdurahmon aka, Fazilovga просто respekt. Bu Koreyalar yangi prям hech kim kirmagan hali. Здравствуйте. Спасибо огромное. Zo'r o'tyapti lekin hammasi. Do'stlar, Koreyalar ichkarida hammamiz ham futbolchilarni futbol asosida turgan ekan. Игорь Сергеев, Шамрот, полностью hamma yerdalar. Skype do'stlar. Hammasini перевод qilib o'tirishibdi hamma narsani. Любой футбольный турнир sizni ko'raman. Ana, mashinangiz Bratан, любой футбольный турнир bo'lsam ko'raman. Daryoda Marko Materazzi o'tiribdi do'stlar.
Bu kubokka Jahon chempionati kubokini Marko Materazzi olib keldi. Marko Materazzi sizlarga yana bir bor eslatish uchun bu aynan o'sha Zidan kalla qo'ygan odam do'stlar. Albatta do'stlar, nimadir narslar bor. Marko Materazzi! Namratlar rasmi chiqamaydi. Materazzi do'stlar. Thank you for being with us. Ladies and gentlemen, now let's get ready for the most special, unforgettable Last week, moment. I'll go you. So, the World Cup trophy is going to the O'shana hurmatli do'stlar. Orzu qilishadi. Hozir albatta afsonalarimiz bilan mana shu orzular haqida Marko Materazzi sovg'a berdi o'shana hurmatliga. Yo'qmi? Join us. Let's go do'stlar. hozir ushbu hissiyotlarni birgalikda bilib olamiz. Voh, blin do'stlar. Bitta baliz bilan. Hop. Hozir buni sovg'a berdim o'shanaga. Cho'tka. Nasiga tasavvurlar. Ladies and gentlemen, we would like to thank on behalf of everybody here and those. Borli italyanskiy formalarda kelib olishga такой лёгкий, да. Marco, just photo, bro. We got there? Okay. Who used the accents for the spontaneous listening. Can you have photograph, please? Thank you so much. Marco, what did you think Cristiano Ronaldo win the World Cup? Da. Let's go, do'stlar. Do'stlar, shu Marko Materazzining dastlabini men o'zim Telegram kanalimda konkurs qilaman. Shuning uchun Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. На свой гаджет в электронном формате. O'zbekistonga albatta. O'zbekistonga rahmat. Albatta O'zbekistonga. O'zbekiston chiqadagi kimga muxlislik qilsin. O'zbekistonga? O'zbekiston. Faqatgina. Voy, rahmat katta. Do'stlar, bu emotsiyalar uchun alohida Abdurahmon aka Fazilovga rahmat demoqchiman, chunki aynan ulantirman shu joyga hozir. Очередь bo'pti do'stlar, biz ham endi shu talpaga sekangina qo'shilib olamiz. Aka, qayerdan kirdingiz? Naryodan kirish kerak. Okay. Do'stlar, kubok qoldi, bizga videoga olishga ruxsat berishmadi, lekin biz kubok bilan rasm yutishga ulgurdik. Do'stlar, hozir sizlarga barcha jahon chempionatlarini kubogini ko'rsataman. 2022-yil Argentina yutganda mana mana shu Kopto'da o'ynashganda, hammani esda bo'lsa kerak, yaqinda bo'lgan bu. Fransiya do'stlar, Kylian Mbappe zajigать qilganda mana shu Kopto'da. Germaniya do'stlar, aynan Mario Götze hozir yuvib ketgan, ko'pchilik eslolmasa kerak, lekin shu futbolchi mana shu Kopto'da gol urgandi mana. Vay do'stlar, Sergio Ramos, Iker Casillas, Busquets, Fabregas, Zolotoy sostav oltin davrida 2010-yil shu Kopto'da yutishgan. Jabulani bu eng legendarni Kopto'lardan bittasi do'stlar. Keyin do'stlar, Fabio Cannavaro, O'zbekiston terma jamoasi bosh murabbiyi, brataman taniydi, esida bo'lsa, aynan shu Kopto'da yutishgan. Do'stlar, Zubastik Ronaldo, legendarniy strishka mana shu Kopto'da yutgan. 98-yil Didier Deschamps ham o'yinchi sifatida ham igrok sifatida yutgan. Mana bu yerda. Bu yerda kattadir Makelele ham bor, biz u bilan ham ko'rishganmiz. Braziliya 94-yil mana bu Kopto'da yutgan. 90-yil Germaniya mana bu yerda do'stlar, Mateus Carelli. Vashe. Maradona qo'lida gol urganda mana shu Kopto'da yutishgan ekan do'stlar. Mana Italiya
1988-yil mana bu kopto va oxirgisi undan ham keyin bor, просто yo uni kopto topshirmagan manimcha. 78-yil Argentina mana shu kopto. Jahon chempionati kimga muxlislar? Kimga muxlislik qiling? Portugaliya qiling. Nega? Ronaldo bor-ku. Ronaldoni o'ziga muxlislik qilyapman. Bo'ladi. Bo'ladi. Rahmat. Ha. Do'stlar savol so'rab oldim. Do'stlar, qurollar yetgan insonni. Do'stlar, hozir Gollivud aktyori ham kelibdilar bu yerga. Gollivud aktyorini tashlab, Bolisovga tegib ketdi. Aka, tadbirga bir don kishi necha baho berasiz? Tadbirga men endi hozir keldim. Shuning uchun 9 dan 10. Endi balki hozir sal turib 10 dan 10 bo'lib qolishi mumkin. Mana ko'ryapsizmi, mana tadbirda hali yig'ishtirishlar ketyapti-ku. Ha. Shuning uchun faqat shu 9 bo'lib turibdi. Menimcha hozir sal turib 10 ga chiqadi, 10 dan 10 baho beramiz. Chunki Coca-Coladan nimam yo'q, shubham yo'q. Hop, bitta futbol o'ynaveramiz. Pas. Hop. Do'stlar, apa keldi? Jahon chempionati kimga muxlislar emas? Oy, jahon chempionatida albatta O'zbekiston terma jamoasiga muxlislik qilaman. Nima yaqin ovorsiz? Подождите. Yaqinmi? Yaqin chiroyli. Da. Albatta O'zbekiston terma jamoasiga. Muxlislik qilasiz. Ronaldo yutsachi. Endi bu o'yin. Lekin aynan shu yil O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga chiqqanidan juda ham baxtiyorman. Biz uchun bu katta yutuq deb o'ylayman. Shuning uchun kim yutsa ham, shunga nasib qilgan ekan, albatta O'zbekistonga yuragimizdan, chin dilimizdan bolest qilamiz. Qor yomon ko'chada ko'rsataman. Takoy g'aybillarga bilan futbol o'ynayaptilar Jasinalar. Save qildilar. Marka batarasi ketyapti do'stlar. Marko, goodbye. Do'stlar, agar videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, hammangizga kattakon rahmat. Like, podpiska esingizdan chiqmasin. Marka Matrazini avtografini yutib olish uchun meni Telegram kanalimga obuna bo'lib, o'shanda shuni konkurs qilamiz. Hammangizga rahmat. Hammangizga xayr.